Dana, kuş. Bir bar iken, bir yok iken, bürü bakovul iken, tülkü yasovul iken, karga kakımçı iken, çümçuk çakımçı iken, kırgovul kızıl iken, dümleri uzun iken. Kadım kadım zamanda bir padişah bar iken. O padişah av kılışını yaxşı kurar iken. Onun bütün umri avçılık bilen otar iken. Padişah avga çıkkanda vazirlar bilen çıkmaz iken. Yakki ozi çıkıp getar iken. Onun bir kuşu bar iken. O kuş juda akıllı kuş iken. O kuşunu padişah ozi bilen avga alıp çıkar iken. Bir kuni padişah kuşunu alıp, otga minib, av qilishga jo'nab ketibdi. U kechgacha yuribdi. Hech av qiladigan narsa topa olmabdi. Podsho yana yo'lga qarab ketaveribdi. U ko'p yuribdi. Ko'p yursa ham mo'l yuribdi. Ovi ovda qolib, qushini qo'liga qo'ndirib, suv qidirib ketibdi. Bir joyga borsa, bir quduq bor emish. Uning oldiga borsa, bir chekkasida chakillab suv tomib turgan emish. Suvning tagida bir jom turgan emish. Podsho jomdagi suvni ko'rib, suyunibdi. U jom to'lganda ichaman, deb o'tirganda, qush haligi jomni suv puv bilan ag'darib yuboribdi. Podsho qushning suvni ag'darib yuborganini ko'rib, jon poni chiqib, nima qilishini bilmabdi. Jonni yana suv tayiga qo'yibdi. Suv jonga chakillab tushaveribdi. Jon to'lay, to'lay deganda, haligi qush yana jonni ag'darib tashlabdi. Podsho darg'azab bo'lib, "Bu qush menga yaxshilik qilar desam, cho'li biyobonda tashnalikdan o'lib ketishimga rozi ekan." deb yonidan qilichini sug'urib olib, qushning kallasini shartta uzib tashlabdi. Podsho hayron bo'lib, jomni yana chakillab tushayotgan suv tayiga qo'yib, "Ey Xudo!" deb osmonga qarabdi. Qarasa, tepalikda bir ajdarni ko'ribdi. Chakillab tomib turgan suv o'sha ajdarning og'zidan oqib tushayotgan zahar ekan. Buni ko'rib podsho hang-mang bo'lib qolibdi. Qushim menga yaxshilik qilgan ekan. Men bilmasdan uni o'ldiribman. Qush menga zaharni ravo ko'rmagan ekan deb uni begunoh o'ldirganiga achinib, pushaymon bo'lib orqasiga qaytib ketgan ekan. Shu bilan murodi maqsadiga yetgan ekan. Shuning uchun so'nggi pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Aziz bolajonlar, ertakni yaxshi tinglagan bo'lsangiz, ertak asosidagi savollarga ham javob bering. Podsho nima uchun qushini o'ldiribdi? Siz podshoning o'rnida nima qilar edingiz?